Eng ko'p beriladigan savollardan bittasi, masalan, uchrashuvga chiqqan paytda nimani so'raydi deydida yigitlar. Qayerga qarab ketayotganingizni siz aniqlashtirib olganingizdan keyin turmush o'rtoq topish osonroq bo'ladi. Shunaqa muammolar bor, vaqti bilan o'tib ketmaydida, u наоборот kattalashib ketishi mumkin. Muammoli xonadonlarni ko'radigan bo'lsa, o'sha joyda дама козырь bo'ladi. O'sha xonadonda erkak kishini, erni gaplari e'tiborga olinmaydigan bo'ladi. Noto'g'ri ish qildimi, san noto'g'ri qilding demaslik kerak. Erkaklar kerak bo'lsa shu qo'li bilan og'zini yopib chiqib ketishi kerakda uydan, to'g'rimi? Odatda ayollar otasiga o'xshagan erkak kishini er sifatida qabul qiladi. Hamma insonni asl qiyofasi, asl yuzi birga yashashni boshlagandan keyin ochiladida. Qiz bolani yo'qchilik, o'g'il bolani to'qchilik buzadi degan narsa. Aynan mana shu sevishib turmush qurganlar ajrashyaptida. Jamiyatda nimani o'zgartirgan bo'lardingiz agar sizni shunaqa imkoniyatingiz bo'lsa? Oila qurishdan oldin oilaga tayyorlov kurslarini majburiy qilib joriy qilgan bo'lardim. Voy вообще. Man endi sizdagi katta bu muammoga to'qnash kelgan insonlar bilan ko'p gaplashmayman, lekin atrofimdagi qarindoshlar deymizmi, tanish bilishlar deymizmi, bir narsani ko'ramanda, bir narsani sezaman. Ko'proq muammo erkakda bo'ladi-da. Ya'ni ayollar olib demoqchi emasman, erkakda bo'ladi. Nimaga? Erkak kishi o'sha aytaylik oilaviy muammo bo'ladimi, ishidagi muammo bo'ladimi, o'sha muammoni olib hal qilishga mas'ul-da. Olib hal qilishga mas'ul. Lekin men ko'radigan narsa, erkaklar shu muammodan qochadi. Ya'ni muammoga yuzma-yuz to'qnashib, u bilan nima deydi, urushmaydi-da, qo'pol aytganda hal qilmaydi uni-da. Bekinib aniq qilishga harakat qiladi, o'zini olib qochishga harakat qiladi-da. Boshim og'rimasin deydi-da. Ha, mana shunga shunaqa fikrga shunga. Qisman to'g'ri, biz ko'p demaylik. Ha, unaqangi toifadagi insonlar ham bor. Ha. Afsuski, hozirgi biz o'g'il bolalarni, ya'ni o'g'il farzandlarni tarbiyalashda biroz ruschasiga aytganda maminkin sinochik qilib tarbiyalayapmizda. Bolam hamma narsani o'zimiz hal qilib beryapmiz. Ayniqsa onalar boshqacha tarbiyalashyapti. Mustaqil fikr kam va mas'uliyatni bo'yniga olish hissi kam. Nimaga? Chunki hamma narsa ona qilib beryapti-da. Ota endi tabiiyki ishda, boshqa joyda va onalar bu tarbiya bilan shug'ullanishyapti. Men ko'proq iltimos qilgan bo'lardim, hurmatli opa-singillar, iltimos, o'g'il farzandga jiddiy e'tibor beringlar, ertaga oila boshli bo'lishi kerak u. Giper opeka deydi-yu, ha? Shunaqa. Ha. Maminkin sinochik bo'lib qolgandan keyin ertaga masalan xotin bilan o'rtasida muammo bo'lib qolsa ham onam hal qiladi deydi. Onam hal qiladi deydi va onasiga tashlab bersa, ba'zi narsalarni masalan yo'q desa, kelin bilan o'rtasida ham muammo kelib chiqaveradi-da. Biz tabiiyki o'zimizni onalarimizni yaxshi bilamiz. Fe'lini, xarakterini, nimaga ruxsat beradi, nimaga ruxsat bermaydi. Ba'zi paytlarda ona ruxsat bermaydigan joylarni biz bilib turib, kelin so'raydigan bo'lsa, biz o'zimiz yo'q, hozir emas, keyin deb qo'ysak, bu narsani qaynona aytadigan bo'lsa, kelinga boshqacha ta'sir qiladi va er aytadigan bo'lsa, boshqacha ta'sir qiladi. Qabul qiladi-da, eridan qabul qiladi, qaynonasidan qabul qilmaydi. Shu bilan kelin bilan o'rtasida ziddiyat va ba'zi joylarda yengil narsalar bo'ladi. Eri ruxsat berishligi mumkin bo'lgan paytda onasining kayfiyatini biladi, hozir so'rasa, onam yo'q demaydi. Onamdan so'ra desa, o'sha paytda ona ruxsat beradi va tabiiyki kelin bilan qaynonaning o'rtasida munosabatlar yaxshilanadi. Qaytanga qaynona juda ham yaxshida degan bir qanaqangi tushunchalarga borib qoladi. Endi buning uchun erkak kishidan juda ham katta mas'uliyat talab qilinadi. Hisobga olish, diplomatiya, unisi ham yonib ketmasligi kerak, bunisi ham yonib ketmasligi kerak. Shunaqa. Ya'ni matonat talab qiladi, to'g'rimi, erkakdan? Bu yerda endi asosiy hal qiladigan va qaror qabul qiluvchi, mani o'ylashim bo'yicha, oilada erkak bo'lishi kerakda. Shunaqa. Shunda ko'p muammolar hal bo'lib ketadida, ya'ni aksar 80-90% muammo hal bo'lib ketadi deb o'ylaymanda. O'zi muammoli xonadonlar borda, muammoli xonadonlarni ko'radigan bo'lsa, o'sha joyda дама козырь bo'ladi. O'sha xonadonda erkak kishini, erni gaplari e'tiborga olinmaydigan bo'ladi va ayol, qaynona bo'ladimi, boshqasi bo'ladimi, hamma hukmni o'tkazadigan bo'ladi hammaga va bu juda yam yomon va ana shu xonadonlarda muammo bo'ladi odatda. Erkaklar nisbatan haligi bittada chopadi, bo'ladi, bo'lmaydi deb qo'yaveradi, qog'ozga o'rab, haligi egovlab o'tiravermaydida. Bilmadim, mana shunaqangi xonadon bo'lsa, erkak kishi bosh bo'lsa, u yerda deyarli muammolar kuzatilmaydi deyarli. Shunaqa. Endi man o'sha sezadigan narsa, vaqti bilan o'tib ketadi, vaqt bilan yaxshi bo'lib ketadi deydigan gaplarni ko'p eshitamanda anaqadan, oila boshliqlaridan. Lekin shunaqa muammolar bor, vaqti bilan o'tib ketmaydida, u наоборот kattalashib ketishi mumkin. O'sha qaynona va kelin o'rtasidagi o'sha muammo, ya'ni qachonki erkak o'tga kelib o'rtaga, "Man bu yerda boshliqman, давайте man hal qilaman buni" demaguncha hal bo'lmaydigan muammolar bor ekanda. Shavkat aka, shu aksar bizni oldingi ko'rsatuvlarimizda ham anaqa izohlarda aynan mana shu narsani ko'proq yoritinglar, shu narsaga, ya'ni qaynona kelin muammosini ko'proq yoritinglar deganga, mana shuni yana ozgina ochsak bu muammoni. Ya'ni bularni, demak, aytaylik, o'sha qaynona va kelinni o'rtasidagi asosiy bo'ladigan muammolar nima degani deb o'ylaysiz? Ya'ni asosiy nimaga urushishadi ular o'zi, nimaga chiqisholmaydi? Ko'pincha rashk tuyg'usi, ya'ni ona farzandini tug'ib, katta qilib, qiynalib, masalan, shuncha voyaga yetkazdida, uni boshqa ayolga topshirib yuboryapman degan bir tushuncha bo'lib qoladimi deb o'ylayman. Va ko'pincha ayollar, masalan, izohlarda aynan rashk sabab ekanligini aytishadida. Shunaqangi paytlar bo'ladi, qaynona o'g'lini shunchaki yarim kechasigacha oldida olib o'tiradi, kirib dam olishligiga ruxsat bermaydi. Onam oldin, bolam oldinda o'tir, gaplashaveradi, nimadirlarni so'raveradi va u xotinni oldiga kirib yotolmaydi, charchagan bo'lsa ham. Va shunga o'xshash holatlar uchrab turadi. Endi biz xohlardik erkaklardan, ona, mani ertaga ishim bor, vaqtli turib ketishim kerak yoki shu kabi aniq uzr so'rab, qo'pollik qilmasdan, eng asosiysi, onaga qo'pollik qilish kerak emas, diplomatiya bilan sekin, chiroyli qilib chiqib ketish kerak vaziyatdan va u yerda uni mustaqil fikr bor ekanligini bildirish kerak. Mana shu narsa indamasdan, bizda ona deganda ulug'laymiz va ba'zilar buni oshirib yuboradi. Bu narsa faqat to'g'ri tushunishlik kerak. Biz onaga hurmatsizlik qilish kerak demayapmiz. Onani hurmati bor, faqat chegaralanganda. Onaga hamma narsa mumkin degan narsa yo'q. Degan narsa yo'q, ha. Ba'zi joylarda onani ham huquqi to'xtaydida. Mana shu paytda o'g'illar to'g'ri vaziyatdan chiqib ketishlik kerak. Va yana bitta narsa, har qanaqangi kelin yangi xonadonga borgandan keyin moslashib ketishlikka vaqt talab qilinadi. Bu paytda biz yigitlardan qattiq iltimos qilamiz, o'sha qo'llab quvvatlash. Ha, ba'zan tushunmovchilik bo'ladi ovsinlarni o'rtasida, qaynona bilan kelinni o'rtasida tushunmovchilik bo'lib qoladi. Erkalanib, masalan, xonadonda otasidan erkalanib katta bo'lgan bo'lishligi mumkin, ba'zi gaplar ko'tarolmasa, bu paytda shunchaki kuyov turib berishlik kerak. Onasi, xafa bo'lma, ha, jahl ustida aytib qo'yildi, lekin man bormanku, man yoningdamanku, man seni yaxshi ko'ramanku, san shu uyga man uchun keldingku degan ma'noda. Ha, ba'zan ayollarda shikoyat qilish holatlari kuzatiladi. Kelinlarda, do'st. Kelin eriga aytadi: "Sizni onangiz unaqa qildi, adangiz bunaqa qildi, ovsinim, akam falonchi pismalonchi qildi." Bu shikoyat qilish, bitta narsani tushunish kerak, urushtirish ma'nosida emas. Ya'ni bu borib turibsiz, onangiz bilan urushib qo'ying, ko'rsatib qo'ying, gapirib qo'ying degan ma'noda emas. Bu narsani o'sha noto'g'ri qabul qilishadi aka ukalarimiz va xotinni qattiq urishadi. "San nima mani onamni gapirasan?" deydi. Yo'q, tabiiy, insonda emotsiya bo'ladi, o'sha paytda xafagarchiligini. Ichidagi salbiy emotsiyani shunchaki chiqarib yuborishlik kerak. U eriga aytmasa, kimga aytsin? Kimga aytadi? Kimga aytadi? O'ziga o'zi gapirib o'tirmaydi. Ha, masalan, borib turib qo'ni qo'shniga aytadigan bo'lsa, qaytanga xonadonda janjal to'polon bo'ladi, uydagilarni g'iybat qilgan bo'ladi, sirlarni oshkor qilgan bo'ladi. Ota onasiga aytadigan bo'lsa, qudalarni o'rtasida ziddiyat paydo bo'ladi. Lekin bu narsalar aytib, gapirib, chiqarib yuborishlik kerak bo'lgan narsalarda. Ho'p, onasi ozgina sabr qilgin, hammasi yaxshi bo'lib ketadi, man yoningdamanku, birgalashib bu vaziyatlardan chiqib ketamiz. Man endi nima qilayin, onam bilan borib urushaymi deb so'rasangiz, yo'q, urushmang deydi. Hamma ayollar shu, urushmang deydi. Shu xafa bo'ldimda deb qo'yadi. Qo'y, xafa bo'lma, hammasi yaxshi, bitta shokolad ko'tarib kelsin, hammasi joyiga tushib ketadida. Shunaqa umumiy vaziyatlar. Qaynona kelin o'rtasidagi munosabatlarni hal qilishda erkaklarni, erlarni roli juda yam katta deb o'ylayman. Zo'r. Endi bir xil payt любой, mana misol uchun, siz aytyapsiz, har bitta xonadonda urush janjal bo'ladi, hal qilinayotganda отношения lar, nima deydi, munosabatlar hal qilinayotganda bolalar ham oldida bo'lib qoladida. Ko'pincha o'sha bolalar o'sha narsani ko'radi, ota onasi urushayotgan, misol uchun, eri ayoli bilan urushayotganini yokida qaynonasi kelin bilan urushayotganini ko'radida. Va tabiiy ular qanaqadir sezish anaqasi bo'ladiyu bolalarda, ya'ni sezib уже ularga ham balki, nima deydi, психологический удар bo'ladimida va tabiiy o'sha narsa ham ta'sir qiladimi bolaga? Ta'sir qiladi, ikki xil tomondan ta'sir qilishligi mumkin. Va man tavsiya qilgan bo'lardim odamlarga, islomda oila: muammo va yechimlar degan kitob bor, judayam zo'r. Ilgari birinchi nashrdan keyin hozir yaqinda ikkinchi nashr chiqdi, hozir sotuvda bor. Oilada uchrashi mumkin bo'lgan muammolar yozilgan va mana shu muammolardan qanday chiqib ketishlik kerak, yechimi bor. Faqat uni olish kerak, o'qish kerak va amalda qo'llash kerakda. Siz aytayotgan narsalar xuddi shu joyda yozilgan. Aytilyapti, agar er xotinini farzandlarni oldida urushadigan bo'lsa, bitta salbiy tomoni, ertaga onani bolalarni ko'zini oldida qadri tushadi. So'kib yotibdi, haqorat qilyotibdi, urib yotibdi. Birinchi tomonda onani qadri tushadi, mavqei tushadi. Va biz tan olib aytishligimiz kerak, onalar farzandlarimizni tarbiyachisi. Biz erkaklar ko'chada yuramiz, ro'zg'or tashvishi, boshqa boshqa tirikchilik narsalar bilan ko'chada yuramiz. Farzandlarimiz bilan onalar ko'p shug'ullanadi. O'sha paytda agar bola onasini hurmat qilmasa, qadri tushib ketgan bo'lsa, mavqei, ertaga onani gapini oladimi? Olmaydi. Bolam qil desa, qilmaydi. Nimaga? Chunki so'kilib yurgan ayolda u. Bolam qilma, bu noto'g'ri desa, man o'zim bilaman deydi. Ya'ni bo'ldi, bu yerda endi tarbiyachini shundoq mavqei tushib ketdi. Ikkinchi tomoni, salbiy tomoni, otani yomon ko'rib qoladi. Tabiiyki, farzandlarda himoya, onasini yaxshi ko'rish, onasini himoya qilish instinkti bo'ladi. Va agar onasini himoya qilaman deydigan bo'lsa, o'rtaga tushadi, aralashadi. Birinchidan, o'sha психологический nima ta'sir qiladi, ikkinchidan, otani yomon ko'rib qoladi. Nima uchun otam kelib turib onamni urishaveradi, so'kaveradi, haqorat qilaveradi degan narsada. Bu judayam yomon narsa. Va biz qaynonalarga ham iltimos qilamiz: kelinda nimadir xato bo'lib qoldimi, o'g'linglarga aytinglar. O'g'lingizga ayting, o'g'il borib turib xotiniga aytib, onasi buni qilsang yaxshi bo'ladi, buni qilmasang yaxshi bo'ladi. Va bu narsalar farzandlarni oldida emas, alohida eshiklarni yopib, yuzma yuz o'tirib, to'g'ri, noto'g'ri, qil, qilma, yaxshi bo'ladi, yaxshi bo'lmaydi degan ma'noda aytilsa, hech kim bu yerda zarar ko'rmaydida. Qaynona kelin munosabati saqlanib qoladi. Hop, er xotin munosabati saqlanib qoladi va farzandlar ham bunaqangi narsalarni ko'rmagandan keyin ularni ham ruhiyatida yaxshi bo'ladi, yaxshilik bo'ladi. Ya'ni bu yerda asosiy shaxs erkak bo'lyapti oilada va bu yerdagi o'sha qaynona deymizmi, kelin deymizmi, через erkak o'sha narsa hal qilinyapti. Ya'ni erkak мост sifatida bo'lib turibdi. Ya'ni bu narsa zanjirga o'xshar ekanda, to'g'rimi? Ma'lum bir darajada shunaqa desa ham bo'ladi, ha. Endi biz aytmaymiz, hamma muammolarni eringlarga aytinglar, hamma muammolarni o'g'linglarga aytinglar. Endi masalan, erkak kishi ham bir kun charchaydida, yo'q, bo'ldida devoradi, qachongacha deb. O'zi ishida o'zi mingta muammo. Shuncha ishi bo'lishligi kerak, u tirikchilik, pul topish kerak, ro'zg'or tashvishlari. Yana unga kamida, masalan, bu yerda qaynona onasi kelin, kelin, kelin deb turib egovlasa. Bu yoqda xotin onangiz deb turaveradigan bo'lsa ham, erkak kishi shuni charchaydi, boray deydi, qo'lini siltab yuboradi. O'sha siz boya aytgandek, shuni tashlaydida, chetga o'tadi, nima qilsanglar qilinglar deydi. Bu ham noto'g'ri. Iloji boricha ba'zi narsalarga shunchaki e'tibor qilmaslik, ya'ni ko'rmaganga, eshitmaganga olish ham ko'p muammolarni hal qiladida. Lekin erkak kishi asosiy inson baribir oilada. Zo'r. Demak, o'sha man tushungan narsa, boyagi bolani oldida urushmaslik, ya'ni er bilan ayol bo'ladimi, kelin bilan, demak, o'sha qaynona bo'ladimi, bolasini oldida munosabatlarni hal qilmaslik, chunki bu agar munosabat hal qiladigan bo'lsa, bu zanjirdek ulanib ketaverar ekanda. Ya'ni, demak, u narsani bola ko'radi, onasiga boyidagi fikrni bildiradi bo'ladi, otasini yomon ko'rib qolishi mumkin va tabiiyki, u o'sgandan keyin, katta bo'lgandan keyin, balki boya siz aytganingizdek, bu norma deb qabul qilar, ya'ni. O'zini oilasiga nisbatan ham shu narsani qo'llashni boshlaydi-da. O'g'il bo'lsa, otasi xotinini uylangandan keyin so'kadi, uradi, haqorat qiladi va bu iloji yo'q qolib ketganda uni haligi nima, miyasida. Aytganingizdek, normal holatdek qabul qiladi. Hamma erlar o'zini xotinini urishi kerak, so'kish kerak va haqorat qilishlik kerak degan narsa. Qiz bola bo'lsa, demak, hamma ayollar kaltak yeydi, haqorat eshitadi, so'kadi deb unga ham moslashib qolishligi mumkinda va bu juda ham yomon narsa. Haqiqatda o'sha zanjirdek bo'lar ekan va tabiiy, haqiqatdan norma deb qabul qiladida bola. Lekin har doim ham urushish emas. Endi mani o'ylashim bo'yicha, erkak kishi og'ir bosuvroq bo'lib, kamroq gap gapirish kerak deb o'ylaymanda. Chunki o'zingiz bilasiz, bitta gap bilan ko'p narsa hal bo'lib ketib qoladida. Ya'ni, okey, bo'lyapti o'sha narsa, mayli, joyida hal qilmasin o'sha narsani, to'g'rimi? Ya'ni, misol uchun, aytaylik, man o'sha o'qigan anaqalarda, kitoblarda aytishadi, misol uchun, qanaqadir bir, misol uchun, ayoli bilan urushib qolgan erkak ayoli bilan teng bo'lib urushishi shart emas, to'g'rimi? Ya'ni u bunga gap qaytaryapti, bu bunga дальше ham gap qaytarish shart emas. Sizda eshituvdim, adashmasam, ko'chaga chiqib aylanib kel, o'zing bosilib olasan o'zing, ya'ni, to'g'rimi? Bosilib olasan, 5 minut, 10 minut aylanib kelgandan keyin, ko'cha toza havoni ko'rgandan keyin kelib turib, keyin gaplashsa, ya'ni свежий miyaga, yoki bitta uxlab turib, misol uchun, kecha mana shunaqa bo'luvdi, man o'zim fikrimni bildirmovdim, misol uchun, to'g'rimi? Keyin shuni нормально gaplashib olamiz. Urushish bilan ko'p narsa hal bo'lmaydi. Diplomatiya orqali, boya aytganingizdek, hal qilib olamiz deyish ham ko'p narsa hal qilib yuborar ekan. Endi shu joyda man opa singillarimizdan qattiq iltimos qilaman. Erkak kishi, ha, biladi qayerga qarab vaziyat ketyapti. Hozir muammo, urush janjal, ovozlar ko'tarildi, hozir nimadir bo'ladi deydida. Sezadi. Qochishga harakat qiladi, boshqa xonaga chiqib ketadi. Kuzatganlarimiz, ko'chaga chiqib ketishlikka harakat qiladi. Lekin ayollarimiz mana shu paytda, opa singillarimiz shunda eshikni to'sadida, gaplashib olaylik, hozir mana shu joyda hal qilamiz deydi va qo'lidan ushlaydi, tortadi, oyog'iga osiladi, bo'lmasa, masalan, itaradi. Mana shu paytda erkak kishini g'azabi juda ko'tarilib ketadi va mana shu paytda aynan urushlar, qo'l ko'tarish mana shu paytda bo'ladi, qattiq so'kishlar mana shu paytda bo'ladi va javobingni berdim deyishlar mana shu paytda bo'ladi. Agar Mana shu nuqtada. Mana shu nuqtada bu qochishlikka harakat qilyapti, bu orqasidan quvlab turib, mana shu joyda hal qilamiz, hozir muammoni hal qilamiz. Agar o'sha paytda ayol ham bir oz hissiyotini chetga surib, mayli, dadasi ko'chaga chiqib kelsin, aylanib kelsin va biz har doim aytganmiz erkaklarga, shu uydan qochinglar. O'sha paytda ko'tarilishni boshladimi, shuni ko'chaga chiqib, bir soat, 1,5 soat yurib, ko'chada aylanib, toza havoda o'ylab, g'azablar bosilgandan keyin, kelib turib, onasi qornim ochdi, choy poy bormi deb telefon qilib qo'ysin yoki bo'lmasam uyga borgandan keyin yeyishga biron narsa bormi deb so'rab qo'ysin, sekin joyiga tushib ketadi. Faqat bu bizda ego yomon narsada, xudbinligimiz, mani g'ururim to'kilib qoldi, hozir boyam janjallashgan odamga, mani xafa qilgan odamga man endi choy beramanmi yoki bo'lmasa mani xafa qilgan odamdan man choy so'raymanmi degan g'urur bo'ladi. O'zi borib turib oshxonaga kirib, choy poylarni qo'yishni boshlaydi. Unaqa qilmaslik kerak. O'sha paytda g'ururni chetga surib qo'ysa, choy bormidi, qorni och ketdi. Deyilsa, onasi ham, xotini kelib turib nima qilaveradi? Choy poyini harakatini qilaveradi. Bu ham choy poyini ichib olgandan keyin xotirjam gaplashib olsa bo'ladi. O'zi bu ham islomda oila: muammo va yechimlar kitobida javobi bor, juda chiroyli aytilgan. Oysha onamiz bilan payg'ambar alayhissalomni o'rtasidagi munosabatlarda ayol kishidan kamchilik bo'ldimi, o'sha zahoti aytmaslik tavsiya qilingan ekanda. O'sha zahoti xotin ish, noto'g'ri ish qildimi, "San noto'g'ri qilding" demaslik kerak. Hammamizda tabiiyki o'zimizni himoya qilish instinkti bo'lish boshlanadi va o'zimizni oqlash, gap qaytarish, "Yo'q, man unaqa emasman, siz mani noto'g'ri gapirdingiz." O'sha paytda ko'z yumiladi, indamasdan ketiladi. Oradan vaqt o'tadi va yaxshi kayfiyat bo'lgan paytda "O'sha paytda esingdami? Ha, o'sha paytda man xafa bo'luvdim", deb kulib gapirib qo'ysa, o'sha paytda xotin ham yaxshi kayfiyatda "Man sizni xafa qilmoqchi emas edim, bu yerda mana bunaqangi vaziyat bo'lib qoluvdida, sal jahlim chiqib qoldi, asabiylashib qoluvdim, rashk qildim", deb turib, kulib turib muammo hal bo'ladi. Yoki boshqani namuna qilib keltiribmi, misol uchun, to'g'rimi? Onasi o'sha paytda, ha. Bunaqa qilding deb. Yaxshi kayfiyatda onasi: "Iltimos, sani yaxshi ko'raman, shu narsani qilmagin. Mana shu narsa bo'lsa, man juda qattiq jahlim chiqadida, keyin o'sha paytda sandan g'azablanaman, g'azablangan paytimda sani xafa qilib qo'yishligim mumkin, man xohlamayman bu narsani", deb qo'ysa. Va bu narsa aytganimizdek, payg'ambar alayhissalom bilan Oysha onamizni o'rtasida bo'lgan aynan munosabatda xuddi shu vaziyatda chiqib ketishganda Oysha onamizdan kamchilik bo'lgan. Keyinchalik bu narsani payg'ambar alayhissalom "Shunaqami?" degan paytda "Ha, lekin", deb turib, hazil huzul bilan, yaxshi kayfiyat bilan o'sha paytda muammolar hal bo'lgan va bu keyinchalik takrorlanmaganda eng asosiysi. Zo'r. Endi man tushungan narsam, ayollar boyagi o'sha janjal bo'lganda eshikni oldida turib olmay, ha, o'zi anaqa o'zini o'sha tutib, ozgina aylanib kelsin deb. Keyin eng asosiysi, man nimani tushundim, erkaklar kerak bo'lsa shu qo'li bilan og'zini yopib chiqib ketishi kerakda uydan, to'g'rimi? Hech Yo'q, aytish kerak. Gapirib qo'ymay debda, ya'ni og'zini замок ka qilib chiqib ketsa, manimcha, ko'proq foyda bo'ladi. Aytish kerak bo'lgan narsa, onasi hozir davom etsa yaxshi bo'lmaydi, manga vaqt ber, man ko'chaga chiqib kelay. Hozir biz shu narsani hal qilsak, yo javobingni berish bilan ish tugaydi, yo man qo'l ko'tarib qo'yishligim mumkin, man xohlamayman bu narsani, deb chiqib ketishlik kerakda. Tushuntirsa, har qanaqangi ayol o'sha paytda nima qiladi, o'zini yig'ishtirib oladi. Agar sababini aytmasdan shunchaki "Qoch yo'limdan, chiqib ketaman" desa, u paytda ham ayollar biroz nima qiladi, "Qayerga ketyapti?" degan narsa, keyin orqasidan SMSlar yozish boshlanadi. Yo'q, har bitta harakatlarini maqsadini tushuntiradigan bo'lsa, hozir biz muammoni hal qilolmaymiz, hozir shu holatda bo'lsa, biz yo aytganimdek javobingni berish, urush so'kish bilan ish tugaydi, xohlamayman, manga vaziyat, vaqt ber, man shunda 2 soat dam olib kelay, san ham o'zingni bosib ol, g'azabing bosilsin, maniki ham bosilsin, keyin gaplashamiz. Keyin o'zi bu mavzuga qaytilmaydi. Shunaqa. Odatda. O'zi hamma bir birini xatosini tushunadi, keyin qaytib kelmaydi o'sha. Shunaqa. Zo'r. Haqiqatda o'sha farzandlarga ham bu qattiq ta'sir qilar ekan. Endi yana misol uchun o'sha mana shu oiladagi bo'ladigan, endi bundan tashqari yana qanaqadir ko'zga ko'rinadigan asosiy qanaqadir yana muammolar bormi? Bir birini haq huquqlari va o'zini majburiyatlarini bilmaslik eng katta muammolardan bittasi deb o'ylayman. Ya'ni bizda "Haqqim bor" deydi ko'pincha erkaklar, ha, masalan, o'zi haqqi bor bo'lgan narsalarni yaxshi bilishadi, lekin vazifa majburiyatchi? Erkak kishini vazifa majburiyati ikkinchi tomon, ya'ni xotinini haqqi hisoblanadida. Bajarmaslik, misol uchun, o'zi vazifa majburiyatlar. Xuddi shunaqa teskarisi ham bo'ladimi, ya'ni ayolini? Ha, xuddi shunaqa. Ayol kishi ham o'zini majburiyatlarini bilmaydi to'liqligicha. Ha, masalan, uy yig'ishtirish, ovqat qilish, bolaga qarash degan narsalarni o'zi majburiyat sifatida biladi, lekin undan boshqalaricha? Undan boshqa juda yam ko'p majburiyatlar bor, kitoblarda zo'r yoritib berilgan. Va erkak kishida ham xuddi shunaqa, man uy bilan ta'minlab qo'ysam, yashaydigan joy bo'lsa, yeydigan ovqati bo'lsa bo'ldida, deb o'ylashadida. Yo'q, unaqa emas. O'zi "Baxtiyor oila" kitobida majburiyatlar erkak kishiniki ikki xil bo'ladi deyiladi: moliyaviy majburiyatlar bor va muomalaviy majburiyatlar bor. Majburiyat bo'lgandan keyin u ertaga javob beradi qilmasa. Masalan, moliyaviyda yedirish, ichirish, kiyintirish, yashaydigan joy qilib berish, nafaqasi, boshqa boshqa narsalar va muomalaviyda unga yaxshi muomala qilish, uni so'kmaslik, haqorat qilmaslik, ota onasiga yaxshi munosabatda bo'lish. Endi baribir har bitta farzand o'zini ota onasini yaxshi ko'radi. Kelinni ota onasiga nisbatan hurmatsizlik qilsa ham, ular xafa bo'ladi. Shu kabi narsalar. Bu narsalarni bilmagandan keyin e'tiborsizlik qilmaydi, bajarmaydi. Bajarmagandan keyin ikkinchi tomon xafa bo'ladi, norozi bo'ladi turmush o'rtog'idan va tabiiyki, bu o'rtada tushunmovchiliklarni, nizolarni olib keladi. Agar har bir inson er sifatida mana majburiyatlarim bor, xotinim, endi bu narsani xotin o'ylab topmaganda, erkak kishini majburiyatini xotin mana yozib bermagan, anavi nikoh shartnomasi, boshqa boshqa narsalarda yoki bo'lmasam ota onalar o'ylab topmagan. Bu bevosita din bilan belgilab qo'yilgan narsalar. Har bir er borki, har bitta erni zimmasidagi majburiyatlar. Majbur qilgan inson, ya'ni vazifa qilib belgilagan zot ertaga uni so'rab ham oladida. Sani vazifang edi, bajardingmi, bajarmadingmi? Va biz mana shu majburiyatlarimizni bajarayotgan paytimizda xotinimizni yaxshi ko'rganligimizdan, xotin quli bo'lib qolganligimizdan emas, bevosita buyurilganligimizdan bajaradigan bo'lsak, birinchidan, ixlos zo'r bo'ladi va unga niyatga yarasha savob ham bo'ladi. Ikkinchi tomon bundan mingdan ming rozi bo'ladida. Haqiqatda mana aksar qizlar oilada erka bo'lib katta bo'ladida, to'g'rimi? Ya'ni erka bo'lib katta bo'ladi. Otalar qizini yaxshi ko'radi, bilan tan olishlik kerak. Ha, endi haqiqatda otalar ham qizini juda yaxshi ko'rib, erkalab tarbiyalaydi и bu yoqda o'sha muomalani ko'rsa, kelinni ham anaqa bo'ladi. Ya'ni uyda boshqacha edi, ya'ni juda erkalanib, haligi aytgan narsasi olib berilib, anaqa qilgan edi, bu yoqqa kelib turib bitta unaqa muomala bo'lsa, misol uchun, juda shok bo'lib qoladi deb o'ylaymanda ayollarga hamda endi, misol uchun. Endi bitta narsa, bilmadim, bu kamchilikmi yoki kamchilik emasmi, odatda ayollar otasiga o'xshagan erkak kishini er sifatida qabul qiladi. Bu ma'lum bir darajada закономерность. Nima uchun yaxshi ko'rib qoldi desa, o'sha erida, o'sha erkakda otasini qaysidir bir jihatlarini ko'rib qolgan bo'ladida. Shuning uchun va tabiiyki, qizlar otalariga nisbatan mehr muhabbatli bo'ladi, boshqacha bo'ladi munosabatlari va shu endi kelgandan keyin. Endi bu yerda man tushundim hozir, demak, otalar o'ta ideal bo'lishi kerak ekan ularni qiziga yaxshi er uchrashishi, to'g'rimi? Shunaqa desak bo'ladimi? Shunaqa desa ham bo'ladi, ha. Shunaqa desa ham bo'ladi, lekin bu yerda bitta narsa ham borda. Ota ideal bo'lgani bilan aynan shunaqangi er uchraydi degan gap emasda. Bu qonuniyat emas. Biz baribir yashayotgan hayotimiz sinov va imtihon, ba'zan bizga yoqmaydigan narsalar bo'lib turadi. Shunaqa endi ayol kishi otasini yaxshi ko'radi va otasini ba'zi jihatlarini erkak kishida ko'rgandan keyin uni yaxshi ko'radi va u bilan oila qurishlikka tayyor. Bitta narsani biz yaxshi tushunishligimiz kerak: turmush qurishimizdan oldin biz bo'lajak turmush o'rtog'imiz bilan qancha muddat birga vaqt o'tkazamiz? Odatda uchrashuvga chiqiladi, 2 soat, 3 soat vaqti davomida savol javoblar qilinadi, shu kabi holat. Bu paytda har qanaqangi inson o'zidan ideal inson yasay oladi. Shunaqa. Hamma kamchiliklarni yashiradi, o'zini yo'q sifatlarini bo'rttirib ko'rsatishlikka harakat qiladi va aldanadi. Birinchidan, aldaydi kelinlar, o'sha paytda qizlar aldanadi. Lekin hamma insonni asl qiyofasi, asl yuzi birga yashashni boshlagandan keyin ochiladida. Bundan oldin bilsa bo'lmaydimi? Qiyin, judayam qiyin, iloji yo'q desa ham bo'ladi. O'shanga istixora o'qishlik tavsiya qilinadida. Turmush o'rtoq har bitta ishda o'zi, lekin oila qurishdan albatta ota onalar ham, kelin kuyovlar ham istixora o'qishlik, chunki uni lotereyada baribir. Kimlardandir surishtirasiz, o'rganasiz fe'l atvorini, boshqa boshqa narsalarni bilganingizdan keyin baribir ham yashash, ertalab siz u bilan birga tong ottirasiz, kun davomida uni xarakterini bilasiz, kechqurun bitta yostiqqa bosh qo'yasiz, uni xurrak ortishiyu boshqa boshqa hamma narsalar o'sha paytda chiqib keladida. Kimgadir yoqadigan holatlar, kimgadir yoqmaydigan holatlar. Shuning uchun yaxshi kitob qo'limga tushib qoldi. "Turmush qurishdan avval" degan kitob. Man tavsiya qilaman, iloji bo'lsa, ko'pchilik, hamma. Oila qurishdan oldin hamma qo'liga olib turib o'qib chiqsa, juda zo'r. Asosan maktublardan iborat. Psixolog odam odamlarga nima qilgan, oldindan, masalan, faoliyatini bilgan odamlar maktublarni yig'ib olgan: "Iltimos, bizga hayotinglarni yozib beringlar". Erkaklar, ayollar, hamma maktub yozgan. Mana shu maktublarni sharhlab berganda, bitta joyda kelyapti, ayol kishi xat yozgan muallifga: "Mani holatim shunaqa". Hozirgi biz aytgan mavzuyimiz: qiz otasini o'ta erka farzandi bo'lib katta bo'lgan, otasi hamma narsani, masalan, qilib bergan, boshqacha yaxshi ko'rgan qizini. Eriga tegandan keyin, bu holatlarni ko'rmagandan keyin eri bilan munosabati buzilaverganda, nizo, nizo. Keyin onasiga shikoyat qilmagan. Bu narsani ham e'tiborga olib qo'yish kerak. Onalarga maksimal darajada bu narsalarni bildirmaslik kerak. Ona o'zi bo'layotgan vaziyatni qizini ko'zidan ko'rganda, kelgan paytda tushuntirgan: "Qizim, hamma erkaklar ham sani otangdek bo'lmaydi, bir xil insonlar bo'lmaydi, san o'sha insonni qabul qilishing kerak boricha", deydi. Va mana shu paytda aytyapti muallif, xat yozgan muallif: "Ha, man erimda otamni qidirganligim uchun, otamdagi sifatlar bo'lmaganligi uchun uni egovlayverganman. Siz menga unaqa qilmayapsiz, siz menga bunaqa qilmayapsiz" va hokazo. Endi eriga otadek munosabatda emas, eriga o'sha boshqa er sifatida, turmush o'rtoq sifatida qarashni boshladim va unga bo'lgan munosabatlarim, kutuvlarim, ожиданиям pastga tushgandan keyin munosabatlarimiz yaxshi bo'ldi, deydida. Man albatta tavsiya qilaman, "Turmush qurishdan avval" degan kitobni topinglar, juda zo'r kitob. Haqiqatdan, endi har bir insonni o'ziga yarasha kamchiligi bo'ladi. O'sha er deymizmi, aytaylik, kelin deymizmi yoki qaynona deymizmi, qaynota deymizmi, shu qudalar deydigan bo'lsak, o'sha kamchiligiga ko'z yumib turish kerakmi deb o'ylaymanda. Boya aytganingizdek, ideal inson qilib yasab oladida miyadada. Boya aytganingizdek, ожидание baland: bu unaqa qilish kerak, bunaqa qilish kerak, uyda ko'rgan, kinoda ko'rgan, qayerdadir ko'rgan, juda ожидание baland. U o'sha narsani o'sha odamdan kutadida. Lekin boya aytganingizdek, o'sha ожидания ni minimum tushirib, har bitta odam o'zini kamchiligi bor tabiiyki, u inson o'zi ham ideal emas, o'zini ham kamchiligi bor, o'zidan kelib chiqib turib o'sha muomala qilsa, to'g'ri bo'lar ekan. To'g'ri. Xudo xohlasa. Va yana bitta narsa xayolim kelib qoldi. Bitta qayerdadir o'qidimda, video ko'rdimmi, aytyaptida, qiz bolani yo'qchilik, o'g'il bolani to'qchilik buzadi degan narsa. Ya'ni bunga munosabatingiz qanaqa? Endi buni biz ham eshitganmiz, faqat tasavvur qilishimiz kerak, ko'z oldimizga keltirishimiz kerakda, nima uchun ayolni yo'qchilik buzadi. Ha, turmush qurgandan keyin uni самосохранение deydi ruschasiga, o'zini o'zi o'sha yashab ketish, himoya qilish, xavfsiz hududda bo'lish instinkti ayollarda juda kuchli bo'ladi. Nimaga? Chunki baribir bola, farzand, masalan, homilador bo'ldi, qo'lida go'dak farzandi bor, ya'ni yaxshi sharoitda bo'lgisi keladi. Och qoldi degani, ya'ni man och qolyapman deb turib to'polon qilmaydi, bolalarimiz och qolib ketyapti deb turib erkak kishini egovlayveradida. Endi yo'qchilik buzadi degani u buzuq ayolga aylanib qoladi degani emas, balkim eriga nisbatan muomala, munosabatda, masalan, ovozini ko'tarib qo'yish, hurmatsiz muomala qilib qo'yish, shu kabi narsani man tasavvur qilaman. Balkim, ha, qaysidir joyda insofsiz, vijdonsiz ayollar, masalan, yo'qchilik sababli buzuqchilikka kirib ketar, lekin yo'qchilik sababdan asosan munosabatlarda yomonlashuv kuzatamanda. Erkaklarda to'qchilik buzilishligi o'sha o'tlab ketib qoladida, qo'pol qilib aytganda, ikkinchi xotin, uchinchi xotin va boshqa narsalar. Endi siz anaqa turmush qurgandan keyingi anaqalarni, mavzularni ko'tardingizda. Man yana bitta jihatini ko'rganman bu yerda, ya'ni yoshligidan tarbiya qilayotganda, qiz bolani, o'g'il bolani tarbiya qilayotganda, o'sha o'g'il bolaga iloji boricha qo'liga o'sha pulni berib qo'yib, moshinalar olib berib qo'yib, nima desa o'shani muhayyo qilish o'g'il bolaga zarar qilib qo'yadida bir xil payt. Sababi u o'zi miyasini anaqa fikrlash kerak-ku, qayerdan pul topish kerak, nima, qanaqa yo'llar bor, qayerda nima qilish kerak, ishlash kerakmi, biznes qilish kerakmi, o'sha narsaga. Ya'ni hamma narsasi bo'lsa, endi mani ham tanishlar, anaqa o'rtoqlarim bo'lardi, puli ko'p, nima qilishni bilmaydida, nima uchun ishlayman deydida. Mani cho'nchagimda, misol uchun, shuncha pulim bor deydi, mani moshinam bor deydi, benzinimga adam pul berib turibdilar deydi, nima qilaman deydida. Ya'ni qanaqadir ma'noda shu to'qchilik erkak kishini, nima deydi, anavi izlanishini to'sib qo'yadiganday jihatini ko'rganmanda. Va anaqa o'zi bilsangiz, mani endi fikrlashim balki boshqalarda har xildir, lekin o'g'il bolaga максимальный, u boya aytganingizdek, o'ziga mas'uliyat berib, o'ziga o'sha, aytaylik, payti kelsa umuman pul berish kerak emasda. O'sha yokida me'yor deymizmi, misol uchun, paytida o'sha ota, misol uchun, sezib turib, kerak bo'lib turganda, misol uchun, berib, qolgan payti yo'q, bilmayman endi, o'zing harakat qilib ko'rchi deyish kerakmi, misol uchunda. Keyin bu o'g'il bolalarga tegishli masalada. Ya'ni o'sha to'qchilik o'g'il bolani anaqa qilib qo'yadi, buzib qo'yadi deb o'ylayman. Qiz bolani nimaga yo'qchilik anaqa qiladi yomon? Ehtiyoji bor bo'lsa. Ha, sababi u unaqa fikrlashga anaqa emas, nima, mas'ul emas, qayerdan pul topay ekan va hokazo deb ayol kishi topib yurish kerak emasda. Va misol uchun, ko'chada endi baribir yuradi ayol kishi, institutga boradi, o'qiydi va hokazo, maktabga boradi. Bittasi kelib turib, misol uchun, restoranga olib boraman desa, tez uchib ketishi mumkinda ayol, lekin Ko'rmaganda chunki hayotda. Ha, lekin mana shu qizni otasi, aytaylik, qo'liga zo'r telefon olib bersa, misol uchun, qo'liga o'sha qancha pul kerak bo'lsa bersa, yaxshi restoranlarga olib borsa, misol uchunda, o'sha aytaylik, ko'chada yurgan bolalar qizlarga qiladigan отношения ni uyda уже ko'rib olgan bo'lsa, misol uchun, o'sha 100 ta atirgul emas, misol uchun, 1000 ta atirgul bersa de, ertaga uni oldiga kelib bittasi gul bersa, bundoq qiladida, "И чё?" deydida. Telefon olib bersa, misol uchun, ha, ketib qolavermaydida, "To'xta, uzr, man bitta 10 barobar zo'r telefonim bor", deydi, misol uchunda. Mana shuni jihatini ham ko'rganmanda man. Ha, manga yoqdi fikrlaringiz. Man bu narsalarni o'ylab ko'rmagan ekanman, zo'r. Man haligi o'g'il bolalarni tarbiya qilish masalasida bir necha misol keltirmoqchiman. Yaqin tanishimiz bor, bolalarini yoshligidan, o'sha kichkina paytdan imkoniyati bor bo'lsa ham piyoda yurg'izgan. Piyoda bozorga 4 kilometr, 5 kilometrga piyoda. "Pulimiz qolmadi, marshutkada yurolmaymiz, avtobusda borolmaymiz", deb haligi bolani piyoda, ba'zan imkoniyati bor bo'lsa ham kechqurun non yeyishgan. Просто non yeyishgan. Bugun ужин ga, kechki ovqatga non suv bilan. Ha, va bu narsani o'g'il bola, man uchun bu zo'r tarbiya bo'lgan. Man uchun o'sha paytda yangilik, lekin havas qilganman. To'g'rimi, noto'g'rimi, endi hamma o'zi hal qiladi, hamma o'zi belgilaydi, lekin ba'zan imkoniyat yo'q ekanligini o'g'il bolaga ko'rsatishlik kerak ekanligini, masalan, man tushunganmanda. Har doim "bor, bor, bor" deyilsa, ertaga qiyin vaziyatda yo'qchilikka tushib qolsa, u o'zini yo'qotib qo'ymaydi. Ikkinchi misol, yaqin tanishimizni oilasida bo'layotgan narsa. U ham aytib berdi, man uchun bu ham yangilik bo'ldi va hozir o'g'limga bu narsani aytib qo'ydim. Ho'p, kommunal to'lovlarni shundoq ota zimmasidan olib turib, "Bolam, bundan keyin hammasini san to'laysan". Necha yoshda? 20-22 yosh atrofida. "Zo'r", dedim. Ho'p, shu paytgacha, o'zi ham aytyapti, shu paytgacha kommunal to'lovlarni to'lab yurganman va uyda isrof ko'p bo'lardi. Xonada hech kim o'tirmasa ham свет yonib turardi. Ba'zan suvlar jimirlatib, masalan, oqib turadigan holatlar bo'ladi, gazlar yoqillik holatlar bo'lardi va bu narsani hech kim qayerdan kelyapti, qanaqa qilib to'lanayotganligini o'ylamagan deydida. "Bolam, bugundan boshlab turib, men pul topadigan bola, sani zimmangda. Bundan boshlab turib man свет ga ham, gazga ham hech narsaga pul to'lamayman. Endi uydagi свет, gaz, suvlarga ona ham qarab olib yuribdi, bolamni puli ani ketib qolmasin deb turib, o'zi ham qarab yuribdi, iltimos, свет larni o'chirib yuringlar, ortiqcha isrof bo'lmasin deb turib." Mas'uliyat. Shundoq, masalan, nimadir, nima kichkina narsaga bo'lsa ham, masalan, mas'ul qilib qo'ysa zo'r ekan degan tasavvur paydo bo'ldida manda. Yoqdi menga. O'zimizni uyimizda shunaqangi holat bo'ldi. Bolalarim bilan kitob o'qiydigan bo'lsa, Pul mukofoti bor manda. Maktabda coin oladi. Unga keyin auksionda alohida nimadir sotib olishligi mumkin. Ha, o'sha Rahimov Schoolda. Lekin biz coindan tashqari uni pul bilan mukofotlaymiz har bitta tugatilgan kitob uchun. Zo'r. Qizim zo'r, ideal. Rosa kitob o'qiydi. O'g'limda biroz muammo bor. Unga pul kerak emas. Pulga unaqa qiziqmaydi. Telefonni sindirib qo'ydi. Telefonni sindirib qo'ydi. Borib uni to'g'irlatdik. 700 000, 800 000 so'm bo'ldi. Kelgandan keyin, "Bolam, qarzsan", dedim. "Man yonimdan sani telefoningni tuzatib berdim. Endi san menga hozir ishlab pul topib bera olmaysan, lekin kitob bilan menga to'lab berasan." Necha yosh? O'g'lim hozir 12 yosh. Yo'q, 12 emas, 13 yosh. 14ga to'ladi inshaalloh. Endi u kitob bilan menga o'sha summasi bor. 16tamikin, 18tamikin kitob menga o'qib berishligi kerak. aha aha Va uni, masalan, biz deadline ham qo'yganmiz. Vaqt, aniq vaqt. "Mana shu muddatgacha rozimisan?" desam, "Bo'ldi, roziman", dedi. U endi u qochib qutulolmaydi. Endi u pul kerak bo'lmasa ham, endi u qarzdan qutulishlik kerak. Endi hozir uchta kitob o'qib tugatdi. Va hozir yana keyingisini kecha, "Dada, iltimos, kitob do'koniga borib kelsam bo'ladimi?" dedi. O'zi kitob do'koniga bordi. O'ziga o'zi kitob sotib oldi. Shunaqa. Mas'uliyat Mas'uliyat. ham berar ekansizda unga. Endi nafaqat man, hamma xonadonda bor va hamma xonadonda o'zgacha holatda. Endi bizni xonadonimizda shunaqangi holat. Endi qizlarimizga mas'uliyat yuklamaslikka harakat qilamiz, lekin o'g'il bolaga albatta. Biron joyga boradigan bo'lsak, kartani berib yuboramiz, o'zi borib turib hisob kitobini qiladi, boshqa narsasini qiladi. Mashinani, masalan, парковка qilish, boshqa narsa, umuman kichkina, lekin mas'uliyat bo'lgan narsalarni biz zimmasiga yuklatamiz va kutamiz natijasini. Yoshlikdan mana shu narsani, demak, qilib ko'rsa, nima deydi, anavi pul bilan muomala qilishni o'rgatar ekansiz unga bittada kitob o'qish muhimligini o'rgatar ekansiz, qarz bo'lsa, uni berib yuborish oxirigacha o'rgatdi, ya'ni bir nechta jihatlarini ko'rdimda, haqiqatda juda yam zo'r. Endi biz ja unaqangi chuqur mulohaza qilib turib, masalan, shunaqangi narsalar bo'lar ekan deb turib qilmaganmiz. Shunchaki bitta narsani qildik va uni orqasida keyin nima foydasi borligi endi ko'ryapmizda. Va tavsiya qilamiz, o'g'il bolalarga albatta yoshligidan mas'uliyatni yuklashlik kerak deb o'ylayman. Otalarda ham bitta narsa, man bitta situatsiya bilaman. Otalarda ham bu narsa bo'yicha mas'uliyati kattada. Mana shu farzandni shu yoshligidan, 10 yoshi deymiz, 8 yosh deymiz, 12 yoshidan o'sha narsani mas'uliyat sekin sekin yuklash unga. O'sha aytganingizdek, ozgina ozginadan yuklash. Misol uchun, bitta situatsiyani bilaman. O'sha bir insonni otasi, demak, o'sha o'g'liga moshina olib bergan, moshina olib bergan. Endi o'g'il xursand, moshina olib berganda baklar to'la, moylar almashgan va hokazo olib bergan. Keyin u moshinani minishni boshlagan, o'g'li minishni boshlagan, hammasi zo'r, anaqa o'rtoqlarida moshina yo'q, bunda bor va hokazo. Keyin qarasa, benzin tugab qolar ekanda. Shunaqa moshinani anaqasi bor ekan, jihati, u benzin doim to'la bo'lib turmas ekanda, qachondir tugar ekan u qanchadir yursada. Keyin o'sha benzin tugab qolganda otasiga keladi, otasiga keladida, "Benzinga pul bering", deydi. Shunaqasi otasi qaraydida, "Endi man sanga ham moshina olib berib, ham moshinangga benzin quyib, moy ham quyib berishim kerakmidi?" degan savolni beradi. Bo'ldi, уже hamma narsasi bor bo'lgan o'g'il shu 17-18 yoshida bittada уже fikrlash o'zgardida unda. Iye, to'xta, otamda har doim ham pul bo'lmasligi mumkin ekan, har doim ham. Demak, miyani ishlatib nimadir qilishim kerak ekan deb уже ishlashga tushib ketganda u bola, bilmayman, там anaqaga, bozorga chiqqan, там kirra qilgan, bir narsa qilgan, shu benzinimni topib anaqa qilay debdi. Ya'ni bu o'sha siz aytgandek qanaqadir bir mas'uliyat yuklashi bitta ko'rinishida. Mana shu joyda misol keltirib o'tsam, oila mavzusi-ku bizda. Moshina haydash uchun biz maxsus kurslarni o'qishimiz kerakda, o'qishimiz kerak 3 oy, 6 oy, yo'llarni, masalan, o'sha belgilarni o'rganib chiqishimiz kerak, qanaqa qilib yurish mumkin, qanaqa qilib yurish mumkin emas. Pul to'laymiz, vaqt yetkazamiz, o'qiymiz. Nima uchun desa, ertaga moshinamizni. Noto'g'ri haydab turib urib qo'ymaslik uchun, встречный ga chiqib ketmasligi uchun, qo'pol qilib aytganda, qizil yonib turgan paytda yurmaslik uchun biz ma'lum Shtraf bir narsalarni to'lamasligi uchun. Ha, uradigan bo'lsa, mashinasi buziladi, o'zini mashinasi ham, birovni mashinasi ham расход. Aytganingizdek, shtraf, jarima keladigan bo'lsa, u ham ortiqcha расход. Bitta temir uchun shuncha harakat bo'ladida. Falon pul to'la, o'rgan. Lekin biz bolalarimizga, o'g'illarimizga ikki oyoqlik, masalan, xotin olib beradigan bo'lsak, bunaqangi tayyorgarlik ko'rmaymiz. Afsuski, u tirik jon ekanligini e'tiborga olmaymiz va u bilan umrini oxirigacha birga yashashlik kerakligini e'tiborga olmaymizda. Ko'pchilikda shunaqa. Aslida o'sha birga yashashda ham juda ko'p qonun qoidalar borda, mumkin bo'lgan narsalar, mumkin bo'lmagan narsalar. Shu kabi biz o'zimiz ham kurs qilganmiz, 297 000 so'mdan bolalar sotishdi. Odamlarga qimmatli qildi. Qiziqmadi. Taqdimot qildik, sotuv boshladik, odamlar qiziqmadi, shunchaki man kerak emas deb o'yladim. Kitob 297 000 so'm, bu bizni kursimiz, Video darsliklarimiz. Kitob 50 000 so'm, 70 000 so'm, masalan, o'ziga qarab turib. Baxtiyor oila biroz qimmatroq turadi, lekin boshqa kitoblar arzonroq turadi. Bu kabi narsalarga xarajat qilmaymiz, просто o'qigimiz kelmaydida yoki qimmatli qiladi. Lekin boshimiz muammoga duch kelgan paytda oilada, u paytda endi iloji yo'q, yuraveradida, unga murojaat qilib. Manga rosa odam ko'p yozadi, Instagramda juda ko'p odam yozadi va muammosini hal qilgisi keladida ana shu vaqtni o'zida. Ilgari biz konsultatsiya qilardik, 1 200 000 so'm konsultatsiya. Vaqtim uchun dirdimda, man ilmimni sotmayapman yoki bo'lmasam boshqa narsa emas, bu man ajratadigan vaqtim qiymati. Sizga ajratadigan vaqtimda man boshqa ishlar bilan shug'ullanishim mumkin, man oilam bilan vaqt o'tkazishim mumkin, izlanishim mumkin, kitob o'qishim mumkin, boshqa narsa. Shaxsiy hayotimdan qaytarib bo'lmaydigan bir soat vaqtimni sizga ajratyapman va sizni muammongiz bilan man yashab ko'rishligim kerak. His qilmasam, sizga to'g'ri maslahat berolmayman sizga. Birovni dardini eshitaman osonmi? Yo'q, deydi, voy vo, falonchi ekan, qimmatchi ekan, falon deb turib negativ bildirishadi. Siz majbur emassiz mandan konsultatsiya olishlikka. Siz bitta dona kitob o'qib chiqing yoki bo'lmasa man aniq bilaman deyman, sizni muammoyingiz biz gapirib bo'lganmiz уже. 400ga yaqin video chiqarganmiz, har xil muammolarni boshimizda ko'rganmiz, hayotimizda ko'rganmiz va unga yechim qanaqa, tavsiyalarni berib bo'lganmiz. Vaqt ajrating, o'zingizni shaxsiy vaqtingizni ajratingda, internetda shunda bir izlanib ko'ring. Xohlamaydi, o'zini shaxsiy vaqti ular uchun qimmatli. Kitob sotib olgisi kelmaydi, pul yoki bo'lmasam kurs sotib olgisi kelmaydi, xohlamaydi, bu narsalar qiziq emas. Lekin o'zini komforti uchun bizni qulayliklarimizdan shunday biz majburdek ko'rishadi. Hozir konsultatsiya bermay qo'ydik. Yo'q, uzr, vaqtimiz yo'q, mana videolar bor, mana kitob bor yoki bo'lmasam kurs ancha arzonga tushadida o'zi aslida. Endi qanaqadir ma'noda anaqa siz ishingiz anaqa psixologlarni ishiga o'xshab ketadida, ya'ni insonni dardini, muammosini eshitib, unga решение berishda. Tadqiqotlar, statistikalar ko'rib chiqadigan bo'lsak, dunyoda eng qiyin bo'lgan kasblar ro'yxati bor, 10taligi bor, beshtaligi bor. Mana shu beshtalikni ichiga kiradigan kasblar: shaxtyorlar, yer tagida ishlab anaqa qiladiganlar, keyin xirurglar, bilasiz, 10 soat, 15 soat tikka turib bitta narsani anaqa qiladi, psixologlar, tadbirkorlar va yana kimdir edi. Ya'ni psixologlar, man o'ylayman, bitta odam, mana misol uchun, bir kunda sizda uchta shunaqa muammoni hal qilsangiz, u siz uni his qilib, boya aytganingizdek, his qilishingiz kerakda. Yashab ko'rish kerak. Yashashingiz kerakda. Yashashingiz uchun siz u dardni ichingizda his qilishingiz kerakda, nima bo'lyapti. Bu dunyoda eng anaqa qiyin kasblardan biriga kirgan anaqa kasbda, bu juda qiyin deb o'ylaymanda. Lekin odamlar bu narsani tushunmaydi va man u narsadan emas, ko'proq man o'zimni vaqtimdan, to'g'risi, qizg'onaman. Chunki aytyapmanu, u vaqtni qaytarib bo'lmaydida, bo'ldi, o'sha vaqt o'tdi. Hayotingizda qaytmaydigan eng qiymatli, qadrli. narsa vaqtda insonni umri. O'shanga man vaqtimga qizg'anaman, to'g'risi. O'zi 1 200 000, endi kim qanaqa o'ylash, anaqa daromadiga qarabu, lekin siz berayotgan qiymatga, manimcha, bir Endi million birovni 200 oilasini, masalan, saqlab qolish u sizga arzon deb kerakmi, o'ylayman. kerak emasmi? Ajrashib ketayotgan oilangiz, buzilayotgan oilangizni saqlab qolmoqchimisiz? Demak, siz uchun bu qiymatli narsa, qadrli narsa oila. Shu va shu kabi. Endi kimdir, aytyapmanu, odamlar tekin narsaga o'rganib qolganda, tekin narsaga xohlaydi shu narsani. Lekin tushunib yetishimiz kerak, hamma narsa ham tekin bo'lavermaydi, hamma narsani o'zini qiymati bor. Eng kamida, masalan, bir to'rtta kitob o'qisa oila mavzusida, unga psixolog ham kerak emas, unga konsultant ham kerak emas. O'sha yozilgan narsalarga amal qilib yashash insonni ancha, masalan, muammolarni hal qilib qo'yadi. Haqiqatda sizdan 1 200 000ga konsultatsiya olgandan ko'ra, bir soatlik, misol uchun, borib turib kitob do'koniga 10ta oila haqida kitob olsa, 100 000 so'mdan, misol uchun aytaylik, bo'ldi. Man aytyapman, man oxirgi bir yil ichida, manimcha, konsultatsiya bermay qo'ydim, chunki charchaganmanda. Ha, juda Manga qiyin. Ha, yoqimsiz holat. O'shanga odamlarga faqat kitob o'qinglar, kurs bor, mana, sotib olinglar xohlasanglar, kerak bo'lsa agar shu, yoki bo'lmasam tekin, faqat vaqtingiz ketadi, YouTubedan qidiring, Instagramdan qidiring, lentamizda o'sha 400ta videoni ichida o'zingizga kerak bo'lgan mavzuni toping. Biz gapirib bo'lganmiz bu mavzularni. Endi biz o'zbekchilikdan oila muqaddas deymiz, ya'ni oila o'ta muhim narsa deymiz, lekin uni demak, hozir siz aytayotgan narsa uni teskarisida. Bu narsaga nima olib kelib qo'ydi bizni deb o'ylaysiz? Ya'ni? Ya'ni oila muhimligini tushunamizda, lekin o'sha, aytaylik, o'sha muammosini hal qilib beruvchi insonga 1 million bergimiz kelmaydi yokida oila muhim deymizda, boya aytganingizdek, to'ydan oldin, misol uchun, tayyorlanmaymiz, kitob o'qimaymiz, kimdirga borib maslahat qilmaymiz. Oila qurishni biz tabiat qonunidek balkim ko'rishimizdir. O'ta yuzaki qaraladida Muammo, qanaqadir. Ha, bu tabiiy jarayon, tabiat qonuni. Erkak kishi bilan ayol kishi voyaga yetgandan keyin birga yashashlik kerak. Bo'ldi. Endi u qanaqa jarayonlar boshidan o'tadi, bu qiziq emas. Bilmadim. Yengil qarash bor haqiqatdan. Aytyapmanu, agar inson birinchi navbatda o'zini tanisa, mana shu kitobda ham zo'r yozibdida, turmush qurishdan avval degan. Birinchi navbatda siz o'zingizni tanib oling. Hayotda nimaga erishmoqchisiz, maqsadingiz nima, kimsiz o'zi? Prinsiplar, qadriyatlar. Ha, qadriyatlaringiz. Qayerga qarab ketayotganingizni siz aniqlashtirib olganingizdan keyin turmush o'rtoq topish osonroq bo'ladi, tanlab olish. Endi unaqa insonlar bilan yashash osonroqda. Unaqa insonlar bilan yashash oson. Man bitta narsadan xafa bo'laman. Ba'zi opa singillarimiz oila qurishdan oldin gaplashib yurishadi. Uzoq muddat gaplashib yuradi. Zararli odatlari bor bo'lgan insonlar insonligini ham biladi. Ba'zan haqorat eshitadi. O'sha uchrashib gaplashib yurgan odamidan haligi noto'g'ri qadam bosib qo'ysa, rosa so'kadi gurillatib. Ba'zilar uradi ham, hali to'y qilmagan, xotini ham emas, gurillatib uradi. Lekin sevgi, muhabbat deydida va o'sha narsalarga nima qilib, sabr qilib, o'sha odamlar man baribir baxtli bo'laman deb o'ylaydi. Man bitta narsa aytaman, to'ydan oldin qo'l ko'tarib, haqorat qilib yurgan odam va zararli odatlar bor bo'lgan odamlar bilan maksimal darajada uzoqroq bo'lish kerak. Siz 2 soatga chidashingiz mumkin, chunki inson kun davomida birga yurmaydida. To'ydan keyin battar qiladi do'stmi? To'ydan keyin battar bo'ladi. Endi o'sha bilan yashashlik kerak. 24 soat endi o'sha narsaga ko'nikib yashash kerak. Va ko'pincha chidamaydi. Aynan mana shu sevishib turmush qurganlar ajrashyapti-da. Sevishib turmush qurganlar. Endi hammasi demaymiz, statistikada shunaqa. Ajrashayotganlarni so'rasangiz, hammasi bir qancha muddat birga gaplashib, sevishib yurgan bo'ladi-da. Yashagandan keyin endi sevgi, muhabbatdan asar ham qolmaydi. Haqiqatda hozir mana bitta narsa aytdingiz, ya'ni to'ydan oldin qadriyat, missiya, ha, maqsad qo'yish, oliy maqsad nima, qadriyat, prinsiplar, nima mumkin, nima mumkin emas, man o'sha uylanmoqchi bo'lgan ayolim aldamasligi uchun man ham aldamasligim kerak, ha, uni zararli odati bo'lmasligi uchun man ham, aytaylik, sigaret chekmasligim kerak degan narsalarni oldindan tayyorlansa, haqiqatda ko'p muammo hal bo'lar ekanda. Man yana bitta fikr keldi xayolimga. Mana shu narsani o'tirib qog'ozga yozish kerakda. A4 olib olib, Misol uchun, savol berish kerak deb o'ylayman: mening maqsadim nima O'ziga hayotdan? o'zi, ha. Ha, hayotdan maqsadim nima, o'ylasin. Baxtli hayot kechirish bo'lsa oila bilan, mayli, yozsin o'shani, baxtli hayot. Ho'p, endi bu uchun nima qilish kerak, mening qadriyatlarim qanday, misol uchun, yokida Nimaga chidab yashayman, nimaga chidolmayman? Ha, men oladigan ayol idealmi yokida ideal bo'ladimi? Uning, bilmayman, shu darajagacha yozsin. Misol uchun, uning tashqi ko'rinishi qanday bo'lishi kerak, uning ichki maqsadlari, qadriyatlari qanday bo'lishi kerak deb yozib chiqsa, man endi anaqa tadbirkorlik jihatidan qarayapmanda, chunki anaqa biznes model tanlayotganda, biznes yo'nalish tanlayotganda примерно shunaqada. Misol uchun, qaysi bozorga kiraman, nima uchun kiraman, u yerda nechta odam bor, nechta odamga sota olamanda. Misol uchun, bu yerda ham xuddi o'sha narsani yozsa, qo'lda A4 qog'ozda qo'llanma bo'lar ekanda. Qarang, o'zidan kelib chiqib turib yozdi boyagini, o'zini ham tushunib oldi yaxshiroq va kimni qidirishni ham tushunib oldi va ko'p holatda, manimcha, o'sha qizni topish ehtimoli anaqa bo'ladi, tezlashadi. Bir xil man do'stlarimiz bor, yillab yurishadida ayol qidirib. Выбор kattada. Tanlash imkoniyati ko'p. Unisi ham, bunisi ham bor. 30ga kirib qolgan, 35ga kirib qolganda hali ham qidirib yuribdida. Mana xohlayotganligini o'zi ham bilmasligi mumkinda. Mani o'ylashim bo'yicha shu, nima xohlayotganini bilmaydida o'zi. И дальше yoshi katta bo'lgan sari капризный lashib ketaveradida, tanlov qiyinlashib ketaveradi. Bu unaqa ekan, u unaqa ekan, bu yozmabdi, yozib ol o'zi, idealing qanaqa, misol uchun, ha? Moshina tanlayotganda ham erkaklarga anaqa moshina anaqaroq, tushuntirish osonroq. Moshina tanlayotganda ham anaqa qiladiyu, ya'ni o'ziga savol beradiyu: rangi qanaqa bo'lsin, modeli qanaqa bo'lsin, 90da yursin, 91da yursin, 80 benzinda yursinmi yoki elektromobil bo'lsinmi, ручной bo'lsinmi, avtomat bo'lsinmi, lyuki bo'lsinmi, bo'lmasinmi, beradi shu savolni, to'g'rimi? Nega boya aytganingizdek temirga shu savolni berib, mayli, buni yozmasdan miyasidan anaqa aytsa, tirik jonga unaqa qilmaydi degan savol qiynab qoldida hozir mani. To'g'ri. Ho'p, xuddi shu "Turmush qurishdan avval" kitobi yozilayotgan narsa, qarang. Mabodo siz bo'lajak turmush o'rtog'ingiz bilan uchrashib gaplashyapsiz, ha? Berilishi kerak bo'lgan savollar ham borda aniqlashtirish uchun. Shablon. Shablonlar tayyor. Oson. Man albatta tavsiya qilaman, topib o'qinglar. Shu javobini yozib chiqsa bo'ldi. So'rab olsa bo'ldi. So'raydi, masalan, chiqdi ko'rishishga, suhbatlashyapti va qanday savollarni berishlik kerak insonni bilib olishlik uchun. Filtr ekanda. Filtr juda zo'r, manga yoqdi boru, rostdan o'sha kitob yoqdi va tavsiya qilaman. Endi eng ko'p beriladigan savollardan bittasi, masalan, uchrashuvga chiqqan paytda nimani so'raydi deydida yigitlar. O'sha kitobni topinglar, o'qinglar, o'shanda yozib qo'yilgan qanaqa savollarni berishlik kerak. Xudo xohlasa, foydali bo'ladi deb o'ylayman va u kitobni ota onalarga ham tavsiya qilamanda, chunki biz farzandlarimiz baxtli bo'lishligini xohlaymiz. Ularni tarbiyalashda ham, o'zini qadriyatlarini topib olishlikda ham yaxshigina asos bo'ladi deb o'ylayman. Endi boyagi, hozir mana ota onalar deganimizga bitta narsa xayolimga kelib qoldi. Ota onalar mana anaqa теория поколений deymiz, ya'ni поколение nima edi? Avlod. Avlodlar o'sha teoriyasi. Qaraydigan bo'lsak, ota onalarni dunyoqarashi umuman boshqacha. Bizdagi hozir aksar qaynota qaynonalarni qarashi umuman boshqacha. Ulardan keyingi keladigan поколения niki, avlodniki, ularniki ham o'ta boshqacha. Undan keyingi uchinchi keladigan поколения niki, ularniki undan ham boshqacha. Va ko'p holatda o'rtada o'sha bitta поколение bo'ladi, ya'ni qaynota qaynonalar birinchi поколение bo'lsa, uni kelinlari kamroq holatda ikkinchi, ko'proq holatda uchinchi поколение ga to'g'ri kelib qoladida. Bu degani, agar mana hozir biznes nuqtai nazaridan qarasak, Z поколение, Z avlodi, to'g'rimi, alfa avlodi, beta avlodlari chiqyapti. Man o'rganib chiqdimda, hammasini dunyoqarashi, fikrlari boru umuman boshqacha, umuman farq qiladi. Umuman, ishonasizmi, mana bitta поколение, baby boomerlar поколения si hozir o'sha qaynona qaynotalarga to'g'ri keladi, 45-50 yoshdan 70 yoshgacha deylik, taxminan baby boomerlar поколения sida, avlodi. Ular. Ko'proq stabillikni xohlaydi, komfortni xohlaydi, mana shunaqada. Undan keyingilar, qarang, anaqa maqsadlar o'zgarishini qarang. Ular bu narsani xohlasa, bular umuman ana nima deydi, katta maqsadlar, kreativlik, katta maqsadga intilish, mana shunaqa narsalarda. Qarang, undan keyingi поколение, aytaylik, Z поколения si вообще boshqacha. Ularga stabillik umuman yoqmaydi. Qarang, tepadagilarga sal pal yoqardi, baby boomerlarga вообще yoqadi stabillik. Yillar davomida zavodda ishlashligi mumkin edi. Shunaqa. 50 yillab. Shunaqa, 50 yillab tiq etmay arzon anaqaga ishlashga tayyor. Bular yo'q, unaqa emas. Bularga anaqa kerak, nima edi, grafik, постоянный grafik emas, nima edi, flexible deydiyu, ya'ni Erkin grafik. Erkin grafik kerak bularga. Bularga erkin. Bular hech qachon 9dan 6gacha ishlamaydi, xohlasa ham. Lekin endi keyingi поколение, alfa поколение umuman boshqa. Ular digital hayot. Digital degani ijtimoiy tarmoq, YouTubesiz. Mana man yoshligimda koptosiz tasavvur qilolmaganman. Yoshligimda kopto tepib yurardim, bekinmachoq o'ynab yurardik. Hozir ular o'ynamaydi, kopto o'ynamaydi. Bir qismi bor, adasi futbolga berganlar o'ynashi mumkin, lekin ko'chaga chiqib futbol o'ynaydiganlar o'ta kamayib ketgan va ular uchun koptok bu YouTube. YouTube, digital hayot, Telegram, YouTube, komment yozishni biladi. O'sha nima deydi, anaqa hayotga moslashgan, meta deymizmi, ya'ni bizni hozir material hayotimiz bor va u yoqda meta hayot bor. YouTube, ijtimoiy tarmoq, nima, Instagram hayoti bor, ularga moslashib ketganda. Endi betalar undan ham вообще farqlida. Betalar mana hozir 2015dan keyinmi, 20dan keyinmi, adashmasam 22dan keyinmi, xullas, mana yaqin yaqin tug'ilayotganlar, misol uchun, ular вообще farqlida endi. Fikrini bir nuqtaga bir necha daqiqa jamlay olmaydi deb aytishyaptida. Ha. Instagram, YouTube nimalarni, videolarni tez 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 ko'rganligi uchun fikrni jamlashlikda muammo bor deb aytishyapti ularni. Клиповый мышление deydi, ya'ni klip, 15 sekundli fikrlash. 15 sekunddan yuqori fikrlolmaydi. 15 sekund jamlab turish mumkin fokusini. Mana biz endi yosh bolalar bilan ishlaymiz aksariyat. 15 sekund jamlab tura oladi fikrini, keyin уже bo'ldi, qochadi, boshqa narsaga o'tib ketish kerak, bo'lmasa anaqa ломка bo'ladi. O'shaning uchun ham mana bizdan ko'p ota onalar so'raydida, nimaga sizlarda dars soati bir soat deydi. Baraka topkurlar, bu Z avlod, alfa avlod, bularni fikrlashini bir soatu 20 minut ushlab turish qiyin, umuman qiyin. Va tadqiqotlarni ko'radigan bo'lsak, Yaponiya, Finlyandiya, anaqa Koreya ta'limlari, bilasiz, juda yuqori, birinchi o'rinda yurishadi. Institutdagi darslar, maktabdagi darslar 40 minut, 45 minut, undan oshiq emas. Yosh bolalar, ya'ni aksar maktab tugatguncha, 11-sinf bo'lguncha 40-45 daqiqa dars berishadida, undan ortiq неэффективный deyishadi, samarasiz. Endi shuni tushuntirsak, tushunishmaydi, ya'ni ko'proq bo'lsin deydi, 1,5 soat bo'lsin deydi. Bizda oldin 1,5 soat edi. Nimaga bir soatga tushirdik? Yarim soati пустой ketardi bolani. Bir soat, mana bizada kameralar bor, har bitta xonada kameralar bor, ko'rasiz, bir soatdan keyin уже man boshlanadi zerikish. Man bu boshqa dars bo'lyapti, mana shunaqa o'tirishadida. Endi boyagi avlodlar teoriyasiga keladigan bo'lsak, ya'ni ota onalar, o'sha qaynota qaynonalar mana shuni ham tushunish Qabul qilishi kerakmi kerak. deb o'ylaymanda. Chunki keyingi поколение, mana Timur aka Adhamov ham aytdilar kelganlarida, umuman boshqacha. Keyingi avloddagi biz hech qachon bo'lolmaymiz. Mana biz 30-35 yoshlik yigitlar hech qachon 20 yoshlik bolalardagi fikrlolmaymiz. Ular уже bizdan ancha anaqa Boshqacha. anaqa rivojlanib ketganda ular ancha. Va ularni keyingilari ham, 10 yoshliklar ham unaqa emas. Ya'ni 10 yoshliklar 20 yoshliklardan ko'p narsa biladida, 20 yoshliklar 30 yoshlikdan ko'p narsa biladi. Haligi hayron qolamanda, biz yoshlar bilan ishlaymizku, qanaqadir so'zlari bor, o'zini so'zlari. Eslolmayapman hozir qanaqa so'z, siz ham bilmasangiz kerak. Bir narsa so'zlar bor, anda slenglarda gapirib qo'yishadi. Anavi bitta so'zi bor, u qiziq emas degani ekanda. Bitta so'zi bor, juda zerikarli. Mana shunaqa slenglar bilan gaplashadida. Misol uchun, o'shanga ota onalar o'sha o'g'lini uylantirayotganda, qizini erga berayotganda mana shu narsalarga ahamiyat berish muhim ekanda. Demak, manda shunaqa xulosa paydo bo'lyapti: agar siz farzandingizni o'zingizga o'xshab fikrlashligini xohlasangiz, maksimal darajada ularni gadjetlardan uzoqlashtiring. Shunaqa. Va agar gadjetlarga qiziqadigan bo'lsa, uni o'sha soha bo'yicha ta'limga bering, masalan, Mars IT Schoolga, to'g'rimi? Hop, zo'r. Misol uchun, mana Timur aka bitta zo'r narsa aytdilarda, aytyaptilarki, bolaga, deyaptilar, 15-16 yoshgacha telefon berish kerak emas, deyaptilar. Qanaqa ma'noda? Smartfon, sensorli telefon berish kerak emas, кнопочный beringlar, qayerdasan, qayerda yuribsan va hokazo. Bo'ldi, shuni o'zi yetadi, deyaptilar. Endi u hayotga moslashishdan orqada qolib ketmaydimi degan manda savol tug'iladida. Mana shu savolni berdim, yo'q dedilar. Chunki biz o'zi digital o'rgatamizku, IT o'rgatamizku, endi o'zlari ham shuni o'rgatadilar. Yo'q dedilar. Nimaga desang, alternativasi bor dedilar, kompyuter olib beraylik dedilar. Va kelajak kompyuterdada, ya'ni noutbukda ko'p, juda ko'p narsa hal bo'ladi. Man, misol uchun, siz, man kompyutersiz, man, misol uchun, hayotimni, ishimni boshqarishni tasavvur qilolmaymanda. Hamma narsani kompyuterga ulab qo'yganmanda. Misol uchun, ertaga chet elga ketsam ham, shunda kompyuter ochaman, bo'ldi, hisobotlarni ko'raveramanda Telegramda, boshqa boshqa platformalardada. O'shaning uchun telefon bermanglar dedilar. Va haqiqatdan o'yladimda, man shuni xuddi sizdek aytdim, qolib ketmaydimi dedim. Keyin boshida qarshi ham chiqdimda, keyin mana hozir o'ylab ko'rsam, yo'q, qolib ketmas ekan, qolib ketmas ekan. Chunki telefonni bitta foydali jihati bor ekan, bitta yo ikkita yo uchta deylik. Nima desangiz, birinchi foydali jihati: ota onasi telefon qiladi, qayerdasan, yaxshi yuribsanmi, qachon kelasan. Mana bitta foydali jihati sensorli telefonda. Ikkinchi foydali jihati: mutolaa yokida shunaqa bir applar bo'lsa, kitob, audio kitoblar bo'lsa, o'shani eshitish. Lekin uni bola eshitmaydi. Demak, bitta foydali jihati qolyaptida. A u foydali jihatni boyagi telefon bilan ham olsa bo'ladi, кнопочный. Endi bu smartfonni qolgan jihatlari, salbiy jihatlari ko'proq ekan ijobiy jihatga qaraganda. Ijobiysi o'ta kam, sanoqli, beshta barmoq bilan sanasa bo'ladi foydali jihatlarini. A salbiylari o'ta ko'p ekan. Instagramga kirib ketadi, har xil kerak emas saytlarga kirib ketadi, psixikasini buzib yuboradigan saytlarga kirib ketadi, anavi vaqt yo'qotadi. Anaqa qimor, bir narsa, oqimlar va hokazo ko'p ekanda. A bu yerda u bu narsani bloklab qo'yish qiyinda. Mana biz ITdamiz, bloklaysiz, boshqa saytdan kirib ketadi. U saytdan bloklaysiz, boshqasidan kirib ketadida, VPNni yoqadi. Misol, qiyinda. A bu, ya'ni bu yerdan qiyin, ya'ni u odamni endi irodasi sal sustroq bo'ladi. Yoshlarni irodasi sustroq bo'lgani uchun o'zini to'xtatib qolish qiyinda. Bu yoqda o'sha xavf yo'q ekanda, кнопочный da. O'sha xavf saqlanganda. Xohlasa ham internetga kira olmaydida. Faqat "Alo, qayerdasiz, man uyga kelyapman", SMS yozishi mumkin. Kompyuter olib berish kerak. Ha. Zo'r. Shavkat aka, rahmat kattakon, judayam maza qildim, to'g'risi. Mani o'zi tayyorlab kelgan savollarim bor edi, savol ochmadim, ko'rsangiz, ko'rgan bo'lsangiz. Zo'r. Endi oxirgi anaqamizda blitz savollarimiz bor. Shu blitz savollarni berib, keyin suhbatimizni tugatsak bo'ladi. Birinchi savol shundan iboratki, hayotingizni o'zgartirgan kitob. Unaqa kitoblar ko'p. Har safar o'qiganimdan keyin "Ух ты" deyman va hayotim o'zgardi deb o'ylayman ba'zan. "Savdogarlar ustozi" rosa yoqadi menga. Insonni moliyaviy nimasini, bilimini oshiradigan, ya'ni pul bilan muomala qilishni o'rgatadigan kitob. Bitta joyini aytaman, masalan, zo'r joyi: inson nima uchun boy bo'lishligi kerak degan savolga otasi javob bergan bo'ladida, san boshqalarga foydang tegishligi uchun ham sanda pul bo'lishligi kerak deydida. Ya'ni inson har doim boshqalarga foydasi tegib tursa, zo'r deb o'ylayman. Hozir ko'p kitoblarni aytishim mumkin, lekin shu narsa birinchi xayolimga kelgan narsa. Zo'r. Ikkinchisi, kelajakda, ya'ni kelajak yaqin bir 10 yilda eng muhim bo'ladigan ko'nikma qanaqa bo'lishi mumkin deb o'ylaysiz? Qiyin savol, o'ylab ko'rishlik kerak. Insonlar bilan muloqot qila olish deb javob bera qolay. Kommunikatsiya. Kommunikatsiya, ha. Zo'r. Haqiqatda har bitta muammoni anaqasi, решения si deb o'ylayman. Man Hasan aka, Husan akalarga juda havas qilaman. Mamasaidov M Factorga aka, nimalarga, ustozlarga juda havas qilaman. Insonlar bilan muloqot qilishni man shulardan zo'r o'rganganman. Juda o'rganish mumkin bo'lgan joylar ko'p. Zo'r kommunikatsiya. 18 yoshligingizga maslahat, ya'ni 18 yoshdagi Shavkat O'zimni 18 yoshimga nima degan bo'lardim? Ilm o'rgan, izlangin deb aytgan bo'lardim. Zo'r. Shunaqa. Va oxirgi savol: jamiyatda nimani o'zgartirgan bo'lardingiz, agar sizni shunaqa imkoniyatingiz bo'lsa hozir? Ya'ni bitta narsani. Oila qurishdan oldin oilaga tayyorlov kurslarini majburiy qilib joriy qilgan bo'lardim. Voy, вообще. Aniq автошкола dagi. Автошкола dagi. Voy, вообще. Endi biz o'zimizni holatimizdan kelib chiqib bu narsani aytyapman. Ko'pchilik baribir bu narsani e'tiborga olmaydi, muhim narsa deb o'ylamaydi. Lekin bu juda muhim aslida. Oilaga tayyorgarlik ko'rish bu faqat bir kunlik to'y emasda. Oila mustahkam bo'lsa, avlodlar to'g'ri tarbiyalanadi. Oila mustahkam bo'lsa, jamiyat, mahalla to'g'ri bo'ladi, to'g'rimi? Mahalla zo'r bo'lsa, vatan, O'zbekiston yaxshi bo'ladi. O'zbekiston yaxshi bo'lsa, gullab gullab yashnab ketaveradi. Shavkat aka, rahmat kattakon. Maza qildim suhbatdan. Maza qildik. Rahmat.